erimni boy qilishim kerak, ruhlantirishim kerak, unga motivatsiya berishim kerak. Hozirgi jamiyatda ayollar aynan mana shu mavzuda juda ham qattiq qiynalishyapti. Umuman psixologlarni mijozlarini aksariyat qismi ayollar hisoblanadi. Ayollar shu qadar katta mas'uliyatni bo'yniga olishganki, ayrim ayollar albatta, erkak kishini boy bo'lishi, erkak kishini omadli bo'lishi, erkakni pul topishi, ruhlanishi, umuman olganda erkak bilan bog'liq barcha narsalar ayollar zimmasiga tushishni boshladi. Bunday olib qaraganda buning yomon tomoni yo'qday ko'rinadi, lekin ikkinchi tarafdan qarasa, ayol o'ziga shu qadar katta yukni olayotgandek bo'ladi. Erim boy bo'lish uchun nima qilishim kerak? Meni chet elga borish uchun nima qilishim kerak? Menga sovg'alar olib berish uchun nima qilishim kerak? Nima qilsam u yaxshi insonga aylanadi? U kuchli insonga aylanadi. Ayol o'zi ojiza. Ayol o'zi zaifa. Ayolni o'zi yordamga muhtoj. Ayolni o'zi suyanchiqqa doimo ehtiyoj sezadi. U doim himoyaga muhtoj. Va bu bizning jamiyatimizdagi mart, jasur erkaklarga juda qattiq salbiy ta'sir ko'rsatyapti. Va ular ham ayollardan talab qilishni boshlashyapti. Albatta, ayrimlari. Ayol ham erkak ham o'z funksiyalarini bilish kerak. Erkak bo'ysundiruvchi, ayol esa itoat etuvchi. Shunday ekan, har bir funksiya egasi o'z joyida tursa, oilalarda baxtiyorlik yanada kengayadi.